Mana bu murojaatim mana san'atkor Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonova, xafa bo'lmangmi, siz rosa o'zingizdan ketyapsiz boru. Bir dinga qo'shilib ketasiz, aralashib ketasiz, bir san'atkorlarni kolaysiz. Endi ichki ishlarini kolaganingiz qoluvdi. Sizning nima haqqingiz bor? Sizga kim ruxsat bergan siz ichki ishlarni padariga nag'lat, ichki ishlar unaqa bunaqa deyishga? Sizda haqqingiz yo'q birinchidan ichki ishlar gapirishga. Siz oyog'ingizni ko'tarib olib, bir soat saxovat qilganingizga ichki ishlar yomon bo'lib qoldimi? Siz nima qildingiz? Ikkita gilamingiz bilan to'rtta ro'molingizni chiqarib qo'ydingiz. Hamma saxovatda xalq kelib qilib ketdi. Xalq nima olib kelganimiz yaxshi bilamiz, qanaqa bergan. Siz o'zicha ochko olasiz. Xalqim, xalqim, mana qadim. Siz bilamiz u qanaqaligingizni. Sizni men yoshligimdan bilaman qanaqaligingizni. Siz o'zi umuman nima haqqingiz bor? Ichki ishlarni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rganmisiz biror marta? Siz bir soatga chidolmayapsiz. Sizni bir kun o'sha postga, yomg'irga qo'yib qo'ysa qanaqa chidaysiz? Mana ko'rib turibmiz internetda. Xojonalari, hoji ayalari, dadalari gapiryapti. Mana bir ichki ishlar xodimimizni. Dadasi infarkt qilgan, karantinda turib, dadasini ko'rishga bora olmayapti. Siz uyingizda o'tirib olib, mana olib chiqqan divaningizni ustida kar qilasiz promo efirda. Uyalmaysizmi? Katta-katta xojona bo'lib. Uyatmasmi sizga? Kim ruxsat bergan sizga ichki ishlarni haqorat qilishga? Sizga nima? O'zbekistonda siz bitta yagonamisiz? Yo sizga hech kimning so'zi o'tmaydimi? Yo sizga gapira olmaydimi? Masalan, men O'zbekistonning oddiy fuqarosimi? Men shu yurt farzandimi? Kerak bo'lsa men shu yurtga jonimni beraman. Mani akamdir, ukamdir, ichki ishlar xodimi, nechta o'rtoqlarim bor. Chunki menga ham tiyadi, chunki men ham O'zbekistonning farzandimi? Men ham kerak bo'lsa jonimni beraman O'zbekiston uchun. Siz mana bu chiqib o'tgan ishingiz bor-u, vabshe xalqni nafratiga uchradingiz. Siz nafratiga uchrab, qolgan 99% san'atkorni ham mana shunaqa yomon qildingiz xalqni. Lekin u san'atkorlar bilib qo'ying, u san'atkorlarni mana bu yerda toza, buni men bilaman. Buni ko'p kishi bilmaydi. Siz bitta qilganingiz uchun 99% san'atkor xalqni ko'ziga yomon ko'rindi. Ular qilyapti ihsonni, lekin bildirmayapti. Uni xudo bilsin, mana biz ham qilyapmiz. Qanchalab qildik, lekin xudo bilsin. Sizga o'xshab ikkita gilam bilan ikkita mandaqa ro'molingizni risovka qilgan yo'qmiz. Xalq ketirib berdi. Sizni ko'targan xalq Yulduz Usmonova. Shuni bilib qo'ying. Sizdan meni qo'rqadigan joyim yo'q. Sizda haqqingiz yo'q ichki ishlarga gapirishga. Kerak bo'lsa, xohlagan joyimga siz bilan gaplashaman men shu temada. Men chunki O'zbekistonning fuqarosiman. Chunki menda or bor, o'zbekni farzandiman. Chunki shu ichki ishlar kimnidir meni akam, kimnidir ukamdir. Qaysi biridir anaqamdir. Zato vatanni qo'riqlayapti. O'shalar vatanni qo'riqlayapsiz, oyog'ingizni uzatib, la-la-la-la qilib yuribsiz. Siz do'ppingizni osmonga oting, shunaqa yurtda yashayapsiz. Bizda o'ylaydigan boshimizda yurt boshimiz borlar. Sizga hech og'ri tushmasin. Bizda xalqimiz o'zi yetib ortadi. Xalqimiz o'zi qanaqa o'zbekligimizni butun jahon ko'rsatib qo'ydi. Qanaqa saxovat beshaligimizni. Sizga saxovatingiz kerak emas. Uyingizda o'tira olib, mamlaqa qolamay hammani. Hammaga yaxshi ko'rinaman deb. Sizga PR kerak. Sizni bilaman u qanaqa PR-chiligingizni. Takshito bor-u Yulduz Usmonova. O'zingizga bo'ling, tilingizga erk bering. Hech qachon bunaqa xalqni anaqasiga uchramang. Men siz yana aytaman sizga, haqqingiz yo'q ichki ishlarga gapirishga. Ichki ishlarga kerak bo'lsa, men hozirki o'shalarni qiladigan ishiga kerak bo'lsa erkak bo'lsam ham tiz cho'kaman oldiga. Chunki ularning mehnatini men bilaman, erkak kishi biladi. Uyda o'tirib la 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 qilib siz bilmaysiz. Takshito tilingizga erk bering Yulduz Usmonova. Sizga emas bunaqa gap gapirish.